Kalbimde küy bulup daralgan diyor. Ma'lumki 1993 yildan buyon 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni sifatida bayram qilib kelinadi. Bugungi fursatdan foydalanib men avvalo yurtimizdagi barcha shu sohaning mutaxassislari, o'g'lonlarimiz, aka-ukalarimizni bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Vatanni tinchligi mana shu vatan posporlarini sovuqni sovuq demay, issiqni issiq demay qilayotgan fidokorona xizmatlariga bog'liq. Shular qatorida men hamkasblarimizni ham, institutimiz jamoasini ham kirib kelayotgan bayram bilan tabriklayman. Barchalariga sog'lik, salomatlik, oilalariga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Jasur mart o'g'lonlarimiz, vatanimiz posbonlari, siz borsiz, yurtimiz, mahallamiz, osmonimiz musaffo. Bizning ona yurtimiz mart va jasur yigitlarni doimo qadrlab kelgan. Yigitlarimiz vatanimizni himoya qilishni doimo o'zining burchi deb bilgan. Biz bugungi 14 yanvar vatan himoyachilari kuni bilan yigitlarimizni, vatan posbonlarimizni chin dildan tabriklaymiz. Istiqlol mash'ali yongan vatanim, bayraming muborak mening jon tanim. Quyosh kuni boqqan elimga har dam, an'ana to'ylarga to'liq chamanim. Bayrog'ing boshingda hilpirar, porlagay istiqlol mash'ali. Bayrog'ing boshingda hilpirar, porlagay istiqlol mash'ali. Tuma qush, oy yulduz yaltirar, xalqondir o'zbekning askari. Tuma qush, oy yulduz yaltirar,